Energetika vazirligi hamda Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturining O'zbekistondagi vakolatxonasi o'rtasida grant mablag'larini jalb etish bo'yicha shartnomasi imzolandi. Ushbu mablag'lar aholi tomonidan quyosh panellari, quyosh suv isitish qurilmalari va energiya tejamkor uskunalarni o'rnatilishini rag'batlantirishga yo'naltiriladi. E'tibor qiling, Toshkent shahrida quyosh panellaridan foydalanayotgan xonadonlar soni 1043 tani tashkil etmoqda. Bu 4 million kilovatt-soat elektr energiyasini beradi. 5 kilovatlik foizsiz quyosh paneli davlat tomonidan qo'yib berildi. Oyiga 1 million foyda ko'raman o'rtacha. O'zbekistonimizda quyoshli o'lka 365 kun bo'lsa, 300 kuni quyosh. Shundan foydalansa, biz davlatimizga ham foyda. O'ziga ham shunchaga foyda. 295 so'mda bizga sotsa, daromad olsin xalq deb. Lekin bizlar 1000 so'mda sotyapti. Я состою в железной тетради. Biz temir daftarda turardik. Davlat tomonidan bepul 1 kilovatli quyosh panellari qo'yib berildi. Hozir iste'molimizni 60-70%gacha qoplayapti. Xursandmiz, ro'zg'orimizga ancha foyda bo'ldi. Imtiyozli kreditga olib, daromad qilsak ham bo'lar ekan. Uning foydasini ko'rib, kichik tadbirkorlikni boshlashni ham rejalashtiryapmiz. Keyingi yillarda aholining muqobil energiya manbalaridan foydalanish imkoniyatlari juda kengaydi. Foizsiz kreditlar, subsidiyalar berilmoqda. Quyosh panellarini o'rnatgan fuqarolar yer va mol mulk solig'idan ozod qilindi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturidan jalb qilinayotgan grant mablag'lari ayni yo'nalishdagi islohotlarni yanada kengaytirishga yo'naltiriladi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturi imzolangan ushbu shartnomani mamnuniyat bilan qabul qiladi. Bu mamlakatdagi yashil iqtisodiyotga investitsiyalarni jalb etishga mo'ljallangan hujjat. Muqobil energiyadan foydalanishni ommalashtirayotgan O'zbekiston uchun juda dolzarb qadam. Asosiy maqsadimiz aholini energiya tejovchi texnologiyalardan foydalanishga yo'naltirish, ayniqsa olis chekka hududlarni ham qamrab olish. Grant mablag'lari hisobida ayollarga ajratilgan yashil iste'mol kreditlarining 37.5%gacha qismi qoplab berilishi ta'minlanadi. Ushbu jalb qilingan grant mablag'lari to'g'ridan-to'g'ri fuqarolarga ajratilgan yashil iste'mol kreditlarining 30%gacha qismini qoplab berilishiga erishiladi. Buning natijasida fuqarolar ya'ni xonadonlarga quyosh suv isitgichlari, shunga o'xshagan muqobil energiyalarni o'rnatishda bu o'ziga yarasha turtki bo'ladi va imtiyoz asosida olishlariga imkoniyat yaratiladi. Buning natijasida bugungi kunda tijorat banklariga 3 mingdan yuqori fuqarolarga yashil iste'mol kreditlari bizda ajratildi. 7 ming megavatgacha bo'lgan elektr energiyani tejalishiga olib kelinadi.